Assalomu alaykum, Rustamjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib, qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari, chorvadorlar va mana bunday buqacha ishqibozlar. Akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'ida, xudo xolasa, akamiz borlar. Rustamjon, arzonchimi? Arzonchilikni yoraman deyaptilar. Xudo xolasa, bir qator hammasini narx-navosini chiroyli qilib yoritib beramiz. Albatta, sizdan bir dona laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. 2 fevral 2026-yil. Ko'rdingiz, xudo xolasa, gibridlardan tortib, olalarni yaxshilarigacha bor ekan. Xudo xolasa, hammasini narx-navosini chiroyli qilib yoritib beramiz. Layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Rustamjon. Keldingiz, Keldingiz, aka. yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Obunachilar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xudo xolasa, sizlar uchun qo'ldan kelgancha ozgina sozgina 7 bosh buqacha olib kelib qo'yganmiz. Hammasini yema ochma sinovidan o'tdimi? Yema Sinov muddati berasizmi yana? Silos somonda o'tdi. Ha, silos deyapti, mana ko'rsatib ham qo'yaveradi. Somon bilan silosda aralashtirilgan. Bir haftaga garantiya beraveraman. Hop. Bonusga kelsak, nuqta arg'amchilari bonus. Ketaveradi. Доставка chi? Доставка kelishamiz, vodiy bo'ylab бесплатный. Vodiy bo'ylab бесплатно, tog' yo'q kelishiladi. Ha, kelishiladi. Tamom. Qaysi tomondan boshlaymiz? Katta, kichik? Kattalardan boshlaymiz. Katta. Akalar, mana. O'zimiz ham kattamiz deng. Bo'ylari, xudo xohlasa, buni. Akamizni bo'ylariga solishtirmaysiz molni, sababi akani bo'ylari novcha ekan, ancha novcha ekan, ishoning. Xo'p, bo'y bastilari realni qilib bitta o'lchab qo'yingchi. Bo'y mana. Birinchi partiyaga nechtasini qo'yib beramiz? Hop, to'rtta qo'yamiz. Tamom, to'rttasi bir joyga aytiladi. 1 metr плюс. 1 metr 1,2 ekan. Tamom, 1 2. 1 metr плюс olishaversin. Kalla qismiga и oldi o'ngalariga e'tibor berasiz. Juda chiroyli. Отдельно ajratib qo'yamiz, bitta yaxshi ko'rasin deb. Mollarni. Zo'r bo'ldi. Gap yo'q. O'ta qattiq osib yuborilmabdi ham, o'ta bo'shatib yuborilmabdi ham и Endi o'zini turibdi. holatda turibdi. O'zini holatda turibdi. Gap so'z yo'q. Shunisiga ham layk bosib qo'yasiz. Ikkinchisi. Xo'p, ikkinchisi 1 metrdan kam chiqmaydi bu ham. Hammasi почти 1 metr. Deyarli bir xil, ha? Ha, bir xil mana. Tamom. Bu ham o'lchab ko'raman. Mana bu Bu ham ham xuddi 1 shunday. 1 1 2 chiqyapti. 1 metrga olishaversin. Xo'p, uchinchisi. Suyak narsalar hammasi, xudo xohlasa. Uchinchisi. Qorasidan. Mana shu mollar, akalar, пачка bo'lib qolsa bor, 15 million, 14 million avvalda ketaveradida. Mana. Bular narxini eshitasiz. Xudo xohlasa, 50 dan 500 ming, 1 million arzon bo'ladi. Xudo xohlasa. Bu ham Deyarli 99 bir xil, ekan bu. Tamom. Mana bunisi endi. Orqasi ozgina nima bo'lgan bu? Jonivorga. Bu hech narsa bo'lmagan, juntishyapti. Sal shilingan shekilli. Tamom. Men ko'rib qo'yganmiz. Lekin oqi bor, baldog'i bor, chiroyli narsa ekan. Buni 3 ekan bu. Bir uch, bunisi icha balandroq olgan jonivor. Bo'y bastilari eng kattasi mana shu ekan, nargisi ham kattaroq ekan, o'rtadagilar icha kichikroq. Oq bosh, quloqda baldog'i bor, 38,05 ekan, akalar. Mabodo aloqaga chiqaman desang. Aka, baribir narxi eng qizig'i. Narxi, xudo xohlasa, Aqaylantirsak ham, Yildan baqaylantirsak ham. Любой bloger hamma kanallarga solishtirib ko'rishaversin. 1 metrli mollar qanchadan qo'yib turgan o'zingizdan bilasiz. 13 milliondan bittasini olishsin, xayri bor. Ya, kelishtirib gapiring, aka. Shuncha maqtanganingizga 13 milliondanmi? O'zingiz ko'ryapsiz, 13,5, 14 qo'yyapti 1 metrli mollar. Suyakli hammasi yaxshi narsalar, xudo xohlasa. Bo'ladi aka, bitta gapiring, aka. Hop. 12 million 800 ga xayri ham kami bor mana. Yo, bo'lmadi. Mana qo'lingizdan 12 million 700 xayri bor. Ya. Bittasini bir yerga olsin mana. Aka, bunday qiling. To'rttasi, to'rtta bosh, to'g'rimi? Aha. Har bir boshga 100 mingdan tushib bering. Nima deysiz? Hisobingiz chiqadimi? To'rttasini Qo'lni bering, siz uchun qo'lni mana bering. Qani? 12 million 600 dan to'rttasini bir yerga. Yana telefon qilsa, Toshkentgacha доставка bor. Toshkentgacha ketaveradi Toshkentgacha to'rttasi. ketaveradi oltitasi. To'rttasi. To'rttasi, to'rttasi. Barakasini bersin, gap yo'q. Akalar, to'rttasi bir joyga bo'lsa, 12 million 600 ming so'mdan narx qo'yildi. Yana aloqaga chiqasiz, kami bor. Xo'p, keyingi partiyaga o'tamiz. Ketdik. Voy, mashalloh, mana uni ko'ring, aka. Kallani ko'ring, gibridcha. Ranglari ham o'ziga yarashgan. Вообще chiroyli narsa ekan lekin mana shu. Bitta yechib yetalab qo'yingchi. Hammasi ham zo'r. Oyog'ini ko'ring. Stakan tuyoq haqiqiy. Jonivor. Mana. Voy, mashalloh, turishini qarang. Gap so'z yo'q. Bo'yi kichkina, haqiqiy o'sarman. Lekin mol bo'ladigan narsa ekan. Gibridcha. Gibrid ishqibozlari o'zlari tushunishadi. Mana orqa kengligi, и tepasi bir xilligi, ha? Mana yelka bilan orqa. Tamom. Nechtasini Rangi- ketamiz? Sal oq ko'prog'i endi. Sifati yaxshi. Nechtasini bitta aytamiz? Bitta o'zimi yo sherigi bormi? Ikkitasini bitta aytaveramiz, mana Juftlik, sherigi bilan. Bu o'zim boqyapti turganim, qo'shib yuboryapman, endi sal ustilari yomon bo'lgan. Ha, dehqonchilik bu. Ha, bu dehqonchilik. Uyda turgan mol ekan Uyda akalar. turgan mol. Qonni zo'r chiqibdi, свежий turganidan o'zi bilinib ham turibdi mana. Orqadan ko'rsatib ketma. Orqasi ham yaxshi ekan buni. Rosa Keng bir-biriga narsa. qaraganda. Keng. Ko'ring. Bo'yini bitta o'lchab qo'yingchi, реально qilib. Mana bu o'lchaydi. Ikkalasini ham. Bittasi bu. Necha? 90mi? 90. Tamom. Nargisi 90 plyus. 1 sent u yoq bu yoqda. Aha. Metrga talashimiz 90 ga olishaversin. Ha, sababi haligida. Просто ko'z chama. Bu ham 90 ga olishaversin. Bu ham 90 chiqaveradi. Tamom. 90 kichkina. 90 plyusdan akalar ikkalasi ham. Nechi puldan narx? Hop, ikkalasi 11 million 200. Xayri ham bor, kami ham bor. O'tib Bo'ladi o'tib yani. gapiring aka. Telefon qilsa o'ziga o'tib beraman. 11 dan bo'lmaydimi? 11 dan bo'ladi mana. Bo'laveradimi? Bo'laveradi mana. Telefon qilsa ikkalasini 11 dan xayri Yana ham o'tib bor. berasiz? Ha, xayri ham bor. Barakasini bersin. Donagachi? Donaga 200 ming plyus. Mana ustida plyusmi? Ha, Bilinib turibdi o'zi. Aka, mana ustida plyusi bor ekan 200 ming so'm. Nargisida minuschi? Nima deysiz? Bunda minus bor. Bo'laveradi? Ha, bo'laveradi, ketaveradi. Ha, gap yo'q. O'zimiz dehqonchilik, beraveramiz buni. Tamom, bunisi yana kelishaveradi. olganmiz. Xo'p, oxiriga yana bitta gibridcha. Bu ham gibridcha, xudo xohlasa. Bo'yni bitta o'lchab qo'yingchi. Kalla oshlarni ham ko'rsatdim. O'ta chiroyli narsalar. Mana. Menga qarachi jonivor. Mana, tumshug'ini ko'ringda jonivor. Ha, gap yo'q. Kichkinacha. Bo'yni Bo'ylari. real. Mana real. Qani? O'lchaylik. Necha? 87. 87. Tamom. 90 santimetr. 85 plyusga olishaversin. 85 plyusga ketaveradi. 90 ga ozgina yetmay qolar ekan. Aha. Xo'p, narxi nechi pul? Narxi Yakka ekan bu. 10 Arzon million 200. 10 million mana. Tekis ha? Tekis 10 million. Mana bitta o'ziga sanasi. Barakasini bersin. Gap yo'q. Akalar, bir dona 10 million so'm kam bor gibridcha, bo'y bastilar 85 plyus 90 ga yaqin narsa. Aloqaga chiqasiz. Xudo xohlasa, optimga narx chiqmagan ha? Optimga narx chiqmagan. Endi bo'yi ham 10 sm Ha, farq to'g'ri, qilyapti-yu. to'g'ri. Lekin O'shanga- haqiqatdan ham agar optimga bir joyga chiqmaydi, sababi bu yerda gibridlar ishqiboz boshqa bo'ladi, mana mahalliy paroda buni ishqibozi boshqa bo'ladi. Xullas, aloqaga chiqasiz. Donaga ham sotilaveradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Olganga, sotganga Alloh barakasini bersin. Videoga bir donadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, oshna og'ayni do'st birodarlarga поделиться qilib ulashib turasiz.